Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, siz ham charchamaysiz. Hop, mana bu telefonmidi? Да. Qanchaga ketadi? Ko'rib oling. Ochib ko'rasan bo'ladi. Состояние si zo'r. Zo'rmi? Zo'r, чётко. O'ziznikimi ishqilib? O'zimniki. Uyda yotibdi. Nechi kodi? 25 25. Hop. Krediti bormi? Yo'q, mi? Yo'q, zo'r. Скрытый iCloud bor ekan u. Yo'q. Ha. Состояние si zo'r, yaxshi. Siz mani kiydirmoqchi bo'ldingizmi shunda? Yo'q. Yotibdi. Nechi pul bu? Qancha olasiz? Bilmayman, boshim qotdi. 700 bo'ladimi? Yo'q, ey. Ha. Qo'shing san. Shuncha qizlarni rozi qilyapsiz, meni ham rozi qiling. Sizni ham rozi qilaveramiz. Просто boshim qotdi-da hozir. Yo'q, nima? Nechi pul qilib berasiz? 850 deng. 850, 700 beraman. Faqat iClouddan eshittirib berasiz. 800 ga mayli. Yo'q, 700 beraman. Mana shu usturliklar qilyapsiz siz hozir. Yo'q, 800 desangiz, iCloud. Коробка lari qani buni? Uyda. Uydan. Simlari ham bor. Hamma narsasi bor. Состояние si zo'r. Чётко. Чётко. Ham turasizmi? Ha, Nechinchi этаж? 6. Voy voy. Voy, 700 beraman. Yo'q, bo'lmaydi. Muzlab qoldim-da men. Yo'q. Серьезный, botam beri kutib sizni. 700 bo'lsa olaman. Yo'q. Shuncha oldingizga kelyapman. iCloud emasam iCloud bilan. Yo, iCloud siz. Yo'q. Qayerdan olgansiz buni o'zi? Sovg'a Sovg'a. uydagilardan. Bo'ldi. Siz quloq doktorlar hozir nechi pul bo'pti? 700 beraman lekin. 750. Yo, 700 beraman. Yo'q. 700. Sizga maniki emas, 750. Yo, 700 beraman, san ham olib ketaman. Yo, 700 bo'lsa oling mana. Bering. Bo'pti, iCloudimni olasiz. Yo, iCloudni eshittirib berasiz, hozir boramiz. Bo'ladimi? Xo'p, uni unda коробка sini birinchi hal qilaylik, tekshirib olaylik, keyin pulini beraman. Berasiz, olib chiqib beraman. Unda birga chiqib kelamiz. Ha? Birga chiqib kelamiz unda. Yo'q. Telefon menda-yu. Hop, Olib chiqib beraman. mayli, hozir kirib ketsangiz, o'sha yerdan olib olaman, pulingizni beraveraman. Yo'q, Bo'ladimi? hozir olib chiqib beraman. Bo'pti, olib chiqib bering.